donaning aytishicha u ayol bo'lgani uchun tolibon adliya ma'muriyati uning mahkamaga bormasligini so'ragan va ishi ham ko'rib chiqilmasligini bildirgan tolibon hokimiyatga qaytganidan uch yil o'tib ularning afg'oniston huquqiy tizimini tubdan isloh qilishlari odamlar hayotiga katta ta'sir ko'rsatmoqda tolibonning ta'kidlashicha ularning qattiqqo'l hakamlari nafaqat amaldagi qonunlarni qo'llab quvvatlamoqda balki ular o'tmishga kirishib oldingi hukmlarni bekor qilish uchun qo'shimcha ishlamoqda keng miqyosda aholiga bepul murojaatlar taqdim etilmoqda bu tolibonning o'z shariati asosida o'n minglab eski mahkama ishlarining qayta ko'rib chiqilishiga olib keldi va ayniqsa ayollar buning ta'sirini his qilmoqda eski tuzum davrida berilgan ayrim ajralishlar bekor qilinib ayollarni istalmagan nikohga qaytarishga majbur qilinmoqda ayol qozilar esa huquqiy tizimdan chetlashtirildi ularning aytishicha ayollar hukm qilishga qodir emas chunki shariat tamoyillarimizda mahkama ishi yuqori malakali bo'lishni talab qiladi tolibonning qudratga qaytganidan o'n kun o'tgach yigirma yoshli bibi nozdona otasi uyga qaytganida oshxonada onasiga yordam berayotgan edi holdan toygan yo siqilgan qiz otasining akasiga nima deyayotganini eshitish uchun yaqinlashdi ismimni eshitganimda yuragim tez tez ura boshladi va yig'lab yubordim deydi nozdona u tug'ilgan uruzg'on viloyatida tolibon mahkamasi uning ishini qayta ko'rib chiqmoqda gap shundaki u hech qachon turmushga chiqmoqchi bo'lmagan kishiga qarshi ajrashganini himoya qilgani uchun mahkamaga qayta chaqirildi nozdona endigina yetti yoshga to'lganida uning otasi oilaviy janjalni hal qilish uchun uni o'smirlik yoshiga yetganida turmushga berishga rozi bo'lgan baxtsiz nikoh sifatida tanilgan bu amaliyot oiladagi dushmanni do'stga aylantirishni maqsad qilgan nozdona va uning akasi shams o'z jonlarini saqlab qolish uchun qochishga majbur bo'lganini aytadi gap shundaki nozdona o'n besh yoshga to'lganida hikmatullo nikohdagi xotinini uyiga olib ketish uchun keldi ammo nozdona darhol ajrashish uchun ariza berdi va oxir oqibat o'z erkinligini qaytarib oldi men mahkamada unga turmushga chiqishni istamasligimni bir necha bor aytdim deydi nozdona deyarli ikki yillik kurashdan so'ng men nihoyat mahkamada yutib chiqdim mahkama meni tabriklab endi siz ajraldingiz va xohlagan kishi bilan turmush qurishingiz mumkin dedi deydi nozdona buni nishonlash uchun uning qishlog'ida kichik tantana o'tkazildi va mahalliy masjidda do'stlari va qo'shnilariga ziyofat berildi ammo bir oy o'tgach tolibon hokimiyatni qo'lga oldi va tezda butun mamlakat bo'ylab shariatning qat'iy qonunlarini joriy qildi uning sobiq turmush o'rtog'i endilikda esa tolibonning yangi a'zosi bo'lib mahkamaga avvalgi hukumat davrida chiqarilgan qarorni bekor qilishni so'ragan bu safar nozdona shariat qonuni bo'yicha mahkama jarayonidan chetlashtirildi tolibon menga mahkamaga qaytmasligim kerakligini aytdi chunki bu shariatga zid edi mening o'rnimga akam meni himoya qilishi kerakligini aytishdi dedi nozdona nozdonaning yigirma sakkiz yoshli akasi shamsning aytishicha agar bu shartga ko'nmasak singlimni hikmatullohga zo'rlik bilan berib yuborishadi shams qozining yangi qarori singlisining hayotini jiddiy xavf ostiga qo'yishini aytganiga qaramay mahkama avvalgi hukmni bekor qildi va nazdanani zudlik bilan sobiq turmush o'rtog'i hikmatullohning huzuriga qaytarishga qaror qildi nozdonaga mamlakatdan qochish uchun vaqt kerak edi va u mahkama qarori ustidan shikoyat qildi akasi bilan birga u shaharni tark etib qo'shni davlatga qochib ketdi uruzg'on qozisi ommaviy axborot vositalari bilan gaplashmadi ammo biz tolibonning poytaxt kobuldagi oliy mahkamasiga borib javob topishga muvaffaq bo'ldik qozilarimiz ishni har tomonlama o'rganib hikmatulloh foydasiga qaror chiqarishdi deydi oliy mahkama matbuot xizmati xodimi abdulvohid haqoniy avvalgi poraxor ma'muriyatning hikmatulloh va nozdonaning nikohini bekor qilish haqidagi qarori shariat va nikoh qoidalariga zid edi chunki mahkama majlisida hikmatulloh hozir bo'lmagan dedi u biz hikmatullohdan izoh olishga urindik ammo u bilan bog'lana olmadik nozdona ustidan mahkama jarayoni tolibon hukumati ikki ming yigirma birinchi yil avgustida hokimiyatni qo'lga kiritganidan beri hal bo'lganini davo qilgan uch yuz ellik besh mingga yaqin ishlarning faqat biri hisoblanadi tolibonning aytishicha hujjatlarning aksariyati jinoiy ishlar bo'lgan taxminan qirq fisada yer va yana o'ttiz fisada oilaviy nizolar jumladan taloq masalalariga bog'liq bbc tolibon hukumati taqdim etgan raqamlarni tasdiqlay olmaydi tolibon hokimiyatga qaytganida ular o'tmishdagi poraxo'rlikni yo'q qilishga va adolat o'rnatishga va'da berishgan edi ular muntazam ravishda barcha qozilarni lavozimidan chetlashtirishdi va ayollar mahkama tizimiga ishtirok etishga yaroqsiz ekanligini e'lon qilishdi ayollar malakali emas hukm qilishga ham qodir emas chunki bizning shariat tamoyillarida mahkama ishi yuksak aql zakovatga ega odamlarni talab qiladi deydi de, tolibon oliy mahkamasining tashqi aloqalar bo'yicha boshlig'i abdulrahim rashid afg'oniston oliy mahkamasining sobiq qozisi foziya aminiy tolibon tomonidan lavozimidan chetlatilgan ayol qozilardan biridir uning aytishicha bibinozdona kabi ayollar qonun bilan himoyalanishi kerak agar ayol eri bilan ajrashsa va mahkama hujjatlari dalil sifatida mavjud bo'lsa bu yakunlangan ish hisoblanadi huquqiy hukmlar yangi hukumat kelsada o'zgarmay qolishi kerak deydi amini amini shuningdek ayol qozilarning ishdan bo'shatilishi ayollar uchun har qanday yangi huquqiy himoyani to'xtatadi deydi biz muhim rol o'ynadik masalan ikki ming to'qqizinchi yilda qabul qilingan ayollarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish to'g'risidagi qonun bizning yutuqlarimizdan biri bo'lgan edi shuningdek biz ayollar uchun boshpanalarni tartibga solish yetim bolalarga vasiylik qilish va odamlarni kuzatishga qarshi qonunlar ustida ishladik afg'oniston huquq tizimining yuqori bo'limlarida o'n yildan ortiq ishlaganidan so'ng qozi aminiy mamlakatni tark etishga majbur bo'ldi tolibon hokimiyatni qo'lga kiritgach u ilgari sudlangan odamlardan o'lim tahdidlarini ola boshlaganini aytadi madaniy qonun kodimiz yarim asrdan ko'proq tarixga ega bu tolibon tashkil etilishidan oldin ham amalda bo'lgan deydi aminiy barcha fuqarolik va jinoiy kodlar shu jumladan ajrashish to'g'risidagi qonunlar ham qurondan kelib chiqib moslashtirilgan deydi u endi tolibon afg'onistonning sobiq rahbarlarining yetarlicha islomiy bo'lmaganini ayblamoqda tolibon oliy mahkamasida bizga jovonlarda qop qop mahkama ishlari saqlanadigan xonani ko'rsatishdi bu kichik ofis xonasi bo'lib unda avvalgi hukumat va tolibon tomonidan yangi tayinlangan xodimlar umumiy meyizda o'tirib faoliyat yuritishadi bizga aytilishicha aksariyat ishlar avvalgi tuzum davrida nazorat qilingan va yangi mahkamalar yangi murojaatlar kelib tushganidan keyin ularni qayta ochgan sobiq mahkamalar jinoiy va madaniy qonun kodlari asosida qaror qabul qilishgan lekin hozir barcha qarorlar shariat qonunlariga asoslanadi deydi u tolibon asosan sakkizinchi asrga borib taqaladigan va usmonlilar imperatorisi kabi islom olamida va shu kungacha turli islom davlatlarida amalda bo'lgan hanafiy fiqhi diniy qonunlarga tayanadi shundan so'ng nazdana taloq hujjatlari bilan afg'onistonni tark etdi ikki o't orasida qolgan nozdona nozdona qo'shni davlatga qochib ketganidan beri bir yil davomida ikki gavjum yo'l o'rtasidagi yo'lakning kichik qismida daraxt tagida boshpana topdi u bir dasta mahkam bog'langan hujjatlarni avaylab saqlaydi bu uning yolg'iz erkin ayol ekanligini tasdiqlovchi yagona dalillardir men yordam so'rab ko'p eshiklarni taqillatganman birlashgan millatlar tashkiloti shular jumlasidandir lekin hech kim meni hozircha eshitmadi axir qo'llab quvvatlash qayerda qoldi men ayol sifatida erkinlikka loyiq emasmanmi deydi nozdona